Assalomu alaykum qizlarjonlar. Sizlar bilan Tagayeva Gulnoza, o'ziz perinatolog, skrining bo'yicha mutaxassisman, ya'ni endokrinologman deydi-ku. O'sha uchun sizlar bilan yana ham yaqindan gaplashib olish uchun va sizlarga ko'proq ma'lumot berish uchun o'zimning kanalimda kengroq hozir birinchi trimestr haqida va uni xavotirlari haqida sizlarga aytib bermoqchiman. Demak, mani eshitishdan oldin kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Xo'p, qizlar, birinchi trimestr haqida juda ko'pchilik so'raydi va ko'pchilik ma'lumotga ega emas, qanday qilib to'g'ri birinchi trimestrni olib borish haqida. Umuman homiladorlikda qanaqa qilib olib borish haqida. Sizda test qildingiz, bu baxtli davrlaringizda siz test qildingiz va testda ikkita chiziq chiqdi. Demak, xavotir boshlandi o'sha. Siz homiladorsiz, xavotirlanib boshlaysiz. Bolam to'g'ri o'syaptimi? Men homilador bo'lib qolman, bola matkani ichidami? Shunaqa xavotirlar boshlanadi. Birinchi trimestr sekin xavotirlar bilan o'tib, ikkinchi, uchinchi trimestr go'zal o'tadigan davrlarga o'tib ketadi. Nima uchun xavotirli davr deb nomlaganimning sababi, ko'pchilik ayollar birinchi trimestrni toksikozlar bilan o'tkazasizlar, ya'ni qiyin o'tkazasizlar. O'sha uchun xavotirli davr deb baholadim. Eng ko'p qon ketishlar, gematomalar, отслойкаlar hammasi asosan birinchi trimestrda kuzatiladi 90% holatlarda. Demak, siz homilador bo'ldingiz, bachadonga tuxum yo'lidan implant hujayra tushdi, ya'ni zigotamiz kelib bachadonga tushdi va u biza tasavvur qilishimiz kerak 4 haftalikda 4-5 haftalik homila tushgandan keyin matkaga как anaqaga o'xshaydi, ko'rinishi baliqning ikrasiga o'xshaydi, jeliga o'xshaydi va u bachadonga tushadi. Hali tarmoq otib o'sib chiqmaganligi uchun hali mustahkam bo'lmaydi. Joyidan qimillab qolishi mumkin yoki bo'lmasa og'ir yuklamalar ko'targan vaqtda ozginagina qonli ajralmalar kelishi mumkin yoki implantatsiya davrini o'zida ham ozgina qonli ajralmalar kelishi mumkin. Och pushti rangli, shilliq aralash ajralmalar kelishi mumkin. Bunday holatda baribir ehtiyot bo'lgan yaxshi hisoblanadi. Chunki sizlarda bolani yaxshi yopishib, o'sib ketishi o'sha 4-5 davrlarga to'g'ri keladi. Bu vaqtda sizlar albatta ultrazvuk tekshiruviga murojaat qilasizlar va ultrazvuk tekshiruviga murojaat qilishdan maqsad nima? Haqiqatdan homilador tuxum hujayra, demak zigota deymiz, embrioncha deymiz. Embrion bachadonga yopishdi va u matkani ichidaligiga ishonch hosil qilishimiz uchun, bachadondan tashqari homiladorlik yo'qligini aniqlab olishimiz uchun, demak biz 4-5 haftalarida testda poloska chiqqandan keyin taxminan 10 kun o'tib qonda Hg miqdori 500-600 ni ko'rsatgandan keyin bachadonda ko'rinadi haqiqatdan bachadonga yopishganligi va bachadon tubida turganligi va tushib qolish xavfi yo'qligini tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Va bundan keyin 2 hafta o'tib biz yana tekshiruv o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Bu tekshiruv bizada bolajonni yurak urishlarini tekshirishdan iborat bo'ladi. Demak, bolamizning yuragi urib turibdi, hammasi joyida, hammasi yaxshi, bola o'syapti, analiz xulosalari yaxshi, ginekolog nazoratida ayol yodi, foliyaviy kislota, magniy preparatlarini qabul qilib turibdi, hammasi yaxshi. Demak, keyingi etapga o'tamiz, ya'ni birinchi trimestrga o'tishni boshlaymiz. Birinchi trimestrimizga o'tish davri 11 hafta hisoblanadi. Homila bu skrining vaqtini aytyapman sizlarga, 11 hafta bilan 13 hafta 6 kunlik oralig'i hisoblanadi. Va biz bunda skrining tekshiruvlarini boshlaymiz va bolani rivojlanishlarini tekshirib kuzatib boramiz. Ya'ni haqiqatdan bola yaxshi o'syapti, bolajon skrining tekshiruvlarida barcha ko'rsatkichlar yaxshi, ya'ni burun suyakchasi joyida turibdi, yaxshi, talshina-воротниковый zonalar normada yaxshi. Buni har bitta homilador birinchi skriningga borganda vrachdan so'rashi kerak. Birinchi o'rinda bolani jinsidan oldin ayollar so'rash kerak bo'lgan nima savollar: bolamni burun suyakchasi bormi va uni bo'yni qalin emasmi degan savolni berish kerak bo'ladi. Shunda bizada bolamizda genetik nuqsonga genetik nuqsonni xavfi kamligi haqida
ma'lumotga ega bo'lasiz va ko'nglingizni xotirjam qilsangiz bo'ladi. Birinchi trimestrda demak nimalarga e'tibor berish kerak? Har bir ayol albatta ginekolog nazoratida turishi kerak va o'zi uchun ginekolog tanlab olgan bo'lishi kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha ginekologi tomonidan tekshiruvlardan qon, siydik, mazok, qonni quyuq suyuqliklarni tekshiruvidan albatta borish kerak. Ko'pchiliklarimiz xato qilamiz, 13 hafta, 14 hafta hali uchotga turmagan va ginekologga murojaat qilmagan. Bunda sizlar ko'p narsani yo'qotib qo'yishlaringiz mumkin. Ya'ni bolani to'g'ri o'sayotganligini to'g'ri baholomay qolishimiz ham mumkin bunday holatda. Ya'ni skrininglarni o'tkazib yuborishimiz genetik nuqsonlarni ko'pchilik qismini o'tkazib yuborishimizga sabab bo'lishi mumkin. Ayrim qoni quyuq ayollarimiz bo'ladi. Xavf gruppasiga kiradigan ayollar, ularda bola o'sishida yurak urishini to'xtab qolishlari mumkin, xavfli guruh deb aytayotganlarimizga va turli xil gematomalarga og'ir yuklamalarni ko'tarilishi yoki qonni quyuqligi gematomalarga sabab bo'lishi mumkin yoki progesteronoviy fazani yetishmasligi, turli xil infeksiyalarni bo'lishi bolani o'sishiga ta'sir qilishi mumkin. Shunday holatlar bo'lmasligi uchun biz albatta ginekolog nazoratiga chiqishimiz kerak va ultrazvuk tekshiruvlardan o'tish, klinik laborator dannelarni o'z vaqtida topshirishimiz kerak bo'ladi. Shunda homiladorligimiz bexatar o'tadi. O'zi har bitta ayolga men murojaat qilgan bo'lardim mutaxassis sifatida. Homilador bo'lgandan keyin mutaxassisga murojaat qilishdan ko'ra homiladorlikka tayyorlanib, organizmingizni to'g'irlab, homilador bo'lsangiz, shunda sizda asoratlar kam bo'ladi va bola to'g'ri shakllanadi va xavf omillari sizda boshqalarga nisbatan kamroq bo'ladi. Statistika qilinganda nazoratda turgan ayollarga baribir xavf guruhi kam bo'lgan, qon ketishi kam bo'lgan, bola suvlarini kamayib ko'payishi kam bo'lgan va bola to'g'ri o'sib shakllanishi yaxshi bo'lgan va bolani tug'ruqlari yaxshi o'tgan. Nazoratda turmaydigan ayollarimizga ularda xavf guruhlari yuqori bo'lgan va bolalarni o'sish razvetsiyasida ko'p asoratlar berilganligi va bola atrof suvlarni ko'payib kamayib turganligi va ayollarda turli xil yondosh kasalliklarni qo'shilib kelib homiladorlik davrini og'ir o'tganliklari kuzatilgan. O'sha uchun birinchi trimestr xavotirsiz o'tishini xohlasanglar, albatta har doim homilador bo'lishdan oldin mutaxassisga murojaat qiling. Organizmingizni tayyorlab, keyin homilador bo'lishga harakat qiling. Shunda sizni bolangiz sog'lom o'sadi va o'zingiz ham homiladorligingiz yaxshi o'tadi va ona bola do'stona munosabatda yashaysizlar. Shunday ekan, homiladorlikda qanday o'tkazishni bilmay yurgan bo'lsanglar yoki homiladorlikda to'g'ri olib borishni bilmay yurgan bo'lsanglar, albatta bizga bog'laninglar. Har qanday muammolaringga biz bilan birga yechim topinglar va bizga obuna bo'lishni unutmanglar.